Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, aziz hamkorlar. Men Shurofat Qodirova Xiva shahridanman. Men mana shu Global Trend kompaniyasi nano balzamlarini Erkinoy opa markali olib ichdim va menda bir qancha rezultatlar bo'ldi. Birinchidan uyqu faoliyatim yaxshilandi, ikkinchidan ko'zim ko'rish qobiliyati yaxshilandi. O't qopimdagi toshlardan xalos bo'ldim. Yurakimdagi tuzlar ham tushdi. Oyoq og'riq, bel og'rig'idan ham xalos bo'ldim. Mana shu nona balzamni ichgan har bir insonda ko'tarinki ruh energiya berar ekan bu balzam insonga. Sizlar ham mana shu balzamdan iching, shifosini toping va sog'lig'ingizga be'tibor bo'lmang azizlar. Mana shu balzamlar bizning hayotimizda eng katta ahamiyatga ega. Sağlam evlat, sağlam turuş tarzida bu balzamlarning o'rni juda ahamiyatli va muhimdir. Her biringizni xonadoningizda mana shu mahsulotlar bo'lishini istayman. Çünkü bu balzamlar bizning kelajagimiz. Bu balzamni ichgan inson albatta sağlam fikir yürütedi. Mana shu balzamlarni bizga yetkazib berayotgan bizning rahbarimiz Siyora opamga, uning a'zolariga, bizlarga mana shu yaxshi maslahatlar berib turgan Toshkentimiz vrachlariga alohida o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu xiyomizda hozir faoliyat yuritib kelayotgan Erkin opamga, Guli Rayhonga, Zulxumor opamga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning ishlariga kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Barchangiz mana shu balzamlarni olib ichinglar. Barchangizga tavsiya qilaman azizlar. Qimmat emas, arzon.